Surxondaryo viloyatining Termiz shahri markazida Cobalt, Toyota va Nexia 3 avtomobillari o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarda halok bo'lganlar borligi ham aytilmoqda. Muxbirimiz Bekzod Qodirov ushbu ayanchli yo'l transport hodisasi sabablarini o'rgandi. Aynı zamanda biz Termiz shahridagi avtomashinalarni vaqtinchalik saqlash maydonchasidamiz va aynan mana shu yerda 40 dan ziyodroq avtomashinalar olib kelingan. Qaysidir avtomashina yengil qoida buzarligi bilan mana shu yerga joylashtirilgan bo'lsa, yana qaysidiri vaqtida qarzini to'lamagan va aynan mana shu yerga olib kelingan. Biroq siz tasvirlarda ko'rib turgan mana bu Cobalt avtomashinasi esa kecha internet tarmoqlarida shov-shuvga sabab bo'lgan yo'l transport oqibatida mana shu yuzaga kelgan va ma'lumot beradigan bo'lsa, Cobalt Nexia 3 hamda Toyota rusumli avtomashina to'qnashishi natijasida Cobalt'da bo'lgan yo'lovchi voqea joyida halok bo'lgan. Biz esa batafsil ma'lumotni Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i Elnurbek Abrayevdan olamiz. Yo'l transport hodisasi kuni kecha Termiz shahri Termiz Yashoq ko'chasida kechqurungi soat taxminan 21:00 chamasi sodir etilgan, ya'ni ro'paradan kelayotgan transportasini o'tkazmasdan yo'l harakati qoidalarini buzib belgilanmagan joydan qayrilib olayotgan Nexia 3 avtomashinasi, ya'ni to'g'ridan kelayotgan o'sha asosiy yo'ldan kelayotgan transport Toyota minivan ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lyapti. Minivan Nexia 3 ni urgandan so'ng yo'l chetidagi Cobalt avtomashinasini orqasidan borib urayapti. Ma'lumotlarga ko'ra, holat haqidagi xabar Surxondaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga soat kechki 21:00 berilgan va holat vaqtida bartaraf etilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida sodir bo'lgan yong'inni bartaraf qilishga Termiz shahrining 1- va 2-yong'in qutqaruv qismi 2 ta ekipaji jalb qilingan. Favqulodda vaziyatlar oqibatini bartaraf qilishga Termiz shahar favqulodda vaziyatlar bo'limining 1-yong'in qutqaruv qismiga 21:00 xabar yetib kelgan. 21:06 yetib borishgan. 21:08 yong'inni o'rab olib, 21:11 umuman yong'inni bartaraf qilish bartaraf qilishga erishilgan. Haydovchilarga esa shoshilinch tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Cobalt avtomashinasida yo'lovchi sifatida harakatlanayotgan 37 yoshli fuqaro esa afsuski avtohalokatning qurboniga aylangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Termiz shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Bekzod Qodirov, Xolmat Nematullayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.